Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz sikl alkallar mavzusiga bag'ishlanadi. Demak, sikl alkallar bular to'yingan uglevodorodlarning navbatdagi vakili, faqat bularda e, ochiq halqali atsiklik uglevodorodlardan farqli o'laroq bularda yopiq halqali e, uglevodorodlar hisoblanadi va bularda yopiq halqa mavjud bo'ladi. Demak, bugungi mavzuyimizning rejasi bilan tanishamiz. Siklokallarning gamologali, siklokallarning izomeriyasi, siklokallarning olinish usullari, siklokallarning fizik xossalari, siklokallarning kimyoviy xossalari. Demak, siklokallar o'zi to'yingan siklik tuzilishga ega bo'lgan uglevodorod hisoblanadi. Demak, ularni birinchi, ikkinchi vakil bilan tanishamiz. Birinchisi siklopropan, ikkinchisi siklobutan. Ko'rib turganingizdek, siklopropanda demak 3 ta uglerod atomi o'zaro bir-biri bilan yopiq halqa hosil qiladi. Siklobutanda bo'lsa 4 ta uglerod atomi o'zaro bir-biri bilan yopiq halqa hosil qiladi. Ko'rib turganingizdek, demak 2 ta uglerod atomi bilan o'zaro qo'shni hisoblanadi. Har bitta uglerod atom 2 ta uglerod atom bilan qo'shni hisoblanadi. Agar 3 ta bo'lib qoladigan bo'lsa, demak bu yerda tarmoqlanish kuzatilayotgan bo'ladi. Xususan siklopentan. Demak, siklopentan bu yerda 5 ta uglerod atomi o'zaro halqa hosil qilgan. Bu yerda bo'lsa 6 ta uglerod atomi siklogeksan deymiz. 6 ta uglerod atomi o'zaro bir-biridan halqa hosil qilgan. Sikloalkallarda ham to'yingan uglevodorodlarning boshqa vakillari singari ularda ham izomeriya hodisasi kuzatiladi. Xususan, siklogeksanni oladigan bo'lsak, unda juda ko'p 13 ta izomeriyasi bo'ladi, ya'ni 13 ta izomeriya bo'ladi. Demak, birinchisi bu siklogeksanning o'zi normal holatda, ikkinchisi tarmoqlangan, ya'ni izomerlanishidan hosil bo'lgan. Bitta uglerod atomi haqidagi bitta uglerod atomi o'rinbosar sifatida tashqariga chiqadi va uni biz demak metil siklopentan deb ataymiz. Keyingi vakili bu 1,2 dimetil siklobutan. Ya'ni biz bu yerda 1,2 deb uni lakantlarni ko'rsatamiz. Keyingi 4-chi vakili bu demak korpusidagi halqada 3 ta uglerod, halqadan tashqarida 3 ta uglerod atomi qolgan. Demak bu trimetil siklopropan deb ataladi. Endi sistematik nomenklatura bo'yicha o'rinbosarlarni nomlaganimizda demak lakantlarni ko'rsatib o'tamiz. Misol uchun mana siklobutanda 2 ta o'rinbosar bor. Demak 1,1 dimetil siklobutan. Agar u metil gruppaga ikkinchi uglerodga o'tadigan bo'lsa, uni quyidagicha nomlaymiz, ya'ni 1,2 dimetil siklobutan. Agar u 3-uglerodga, 3-chisiga o'tadigan bo'lsa, demak uni biz 1,3 dimetil siklobutan deb ataymiz. Endi sikloklarning izomeriyasi, sinflararo izomeriyasi ham mavjud. Ya'ni ularni sinflararo izomeriyada bilasiz, moddalar turli xil sinflarga taalluqli, ya'ni turli xil sinf vakillari hisoblanadi, lekin ularning formulasi umumiy empirik molekulyar formulalari bir-biriga to'g'ri keladi. Xususan, siklopentanda C5H12, penten birda ham C5H12. Ammo bular ikkovi bir xil molekulyar formula va turli xossalar tuzilishga ega bo'lgani uchun sinflararo izomer hisoblanadi. Xususan, shuningdek ularda fazoviy izomeriya, ya'ni geometrik izomeriya deymiz. Geometrik izomeriya ham uchraydi. Geometrik izomeriyada albatta bilamizki, tekislik molekulari tekisligiga nisbatan cis yoki trans holatda o'rinbosorlarning joylashishiga qarab belgilanadi. Misol uchun, mana cisda demak siklopropanni tekisligiga, siklopropan halqasi tekisligiga nisbatan o'rinbosorlar bir tarafda joylashgan. O'shaning uchun cis, agar ular turli xil tarafda joylashadigan bo'lsa, tekislikka nisbatan buni trans izomer deyiladi. Ko'rib turganingizdek, bir tomonda joylashsa cis, ikki tomonda joylashadigan bo'lsa, u trans deb ataladi. Demak, olinish usullariga keladigan bo'lsak, juda oddiy. Bularda ham xuddiki virtualaksalarga o'xshab, digalloidli hosilalarga aktiv metallar, natriy, magniy yoki rug'ga o'xshagan aktiv metallarni ta'sir ettirish yo'li bilan olish mumkin. Bunda endi demak galogenlar turli xil uglerodlarda, ya'ni qo'shni bo'lmagan uglerod atomlarda joylashishi shart. Agar qo'shni bo'lgan bo'ladigan bo'lsa, u yerda qo'shbog' hosil bo'ladi. Xususan, bu yerda ikkita brom natriy tortib oladi va ularning o'rtasida bog' hosil bo'ladi. Natijada siklobutan hosil bo'ladi. Endi aromatik birikmalar, ya'ni benzol va uning gomologlarini gidrogenlash usuli bilan olish mumkin. Vodorod birikishi natijasida ko'rib turganingizdek o'rtada konjugerlangan sistema, ya'ni qo'shbog'lar sistemasi mavjud. U gidrogenlanish natijasida bu qo'shbog'lar sistemasi to'yingan holatga o'tadi. Endi fizik xossalarga keladigan bo'lsak, fizik xossalari xuddi alkallarning fizik xossalarini takrorlaydi. Dastlabki vakillari, ya'ni siklopropan, siklobutan gaz holatda bo'ladi, chunki ularning molekulyar og'irligi juda kichkina. 5 ta uglerod saqlaydigandan 16 ta uglerod saqlaydigan vakillargacha bo'lganlari demak suyuq holatda bo'ladi. 17 ta ugleroddan ko'p saqlaydigan bo'lsa, demak moddalar qattiq holatda bo'ladi. Ya'ni biz bilamizki, moddalarning zichligi va ularning molekulyar og'irligi uglerodlar soni oshishi bilan, molar massasi oshishi bilan oshib boraveradi. Sikloalkallarning qaynash harorati tegishli alkallarnikidan yuqori bo'ladi. Albatta, bu siklik strukturalarning zichroq joylashuvi hamda kuchliroq molekulalar aro ta'sirga bog'liq bo'ladi.
Xo'p, kimyoviy xossalari asosiy qismiga to'xtaladigan bo'lsak, demak birinchi bu gidrogenlanish. Gidrogenlanish o'ziga xos bo'lib, quyi vakillarning gidrogenlanishi juda oson kechadi yuqori vakillarga qaraganda. Bayer qoidasi bo'yicha bularda demak sikldagi uglerodlar soni oshgani sarin taranglik oshadi. Bayer nazariyasiga ko'ra uglerod o'rtasidagi bog'ning tarangligi oshadi va banan effektiga ko'ra demak ularni orasidagi burchak kengaya boshlashi natijasida ularni buzilishi qiyinlashadi. Shuning uchun siklopropan butanda gidrogenlanish nisbatan osonroq kechsa, siklopentan geksallarga qaraganda siklopentan geksallar demak birikish reaksiyasi deyarli sodir bo'lmaydi. Ularda yuqori temperatura yoki qattiq sharoitni talab etadi. Galogenlanish reaksiyasi ham demak quyi vakillarida galogenlanish anchayin oson boradi. Ya'ni siklobutan, siklopropan galogenlanishda, ya'ni bronni biriktirib olish xususiyati bor. Lekin qolgan vakillarda, ya'ni yuqori vakillariga keladigan bo'lsak, ularda bunaqangi holat kuzatilmaydi. Ya'ni birikish reaksiyasi faqatgina quyi vakillar uchun xos. Xususan, masalan, vodorod bromidni ham birikishida, demak, bitta uglerod atomiga vodorod, ikkinchi uglerod atomiga, demak, bronning birikishi natijasida bizda bir bron propan hosil bo'ladi. Lekin yuqori vakillarda buni kuzata olmaymiz. Endi degidrogenlash. Degidrogenlash biz bilamiz, bu vodorodning ajratib olinish reaksiyasi hisoblanadi. 300 gradus temperatura palladiy katalizatorligi ishtirokida, demak, siklogeksandan benzolni olish mumkin. Zilinskiy reaksiyasi deb ataladi. Kechirasiz, Zilinskiy reaksiyasi deyiladi. Agar undan navarot, agar uni teskarisiga, ya'ni siklogeksanni benzoldan olish bo'ladigan bo'lsa, Kazanskiy reaksiyasi deyiladi va bu katalizator ishtirokida olib boriladigan qarama-qarshi ikki tomonlama qayta reaksiya hisoblanadi. Demak, bu siklalkallar bo'yicha bizdagi umumiy ma'lumotlar. Keyingi darslarimizda alkenlar mavzusida hali baribir siklogeksan, siklalkallar mavzusini yana bir karra takrorlaymiz. Bularda ba'zi bir xossalarni solishtiramiz. Hammaga rahmat. Keyingi darslargacha salomat bo'ling.